Yerga olib. Ha, otaman. Ey Allohim, ey. Yo'q, sal noqulay bo'ldi. Mana qolib kech kech kelyapti mana. Videoga olayman, so'kinish bo'lmasin, o'rtoq, so'kinish. O'tiribmiz mana bular. Salom aka, Keldi ya bu yoq deb odamga. Salim aka, so'kinish bo'lmasin. Kameraga olyapmiz-da. Odob saqlang. Endi odobsiz Bo'ldi, odam, bo'ldi, bo'ldi. odobsiz odam, odam odob saqlagani yaxshi-da Bo'ldi, baribir. bu yoqda kinoga olinib. Ogohlantirmasa baribir, ogohlantirsa yaxshi-da baribir. Ha, albatta, albatta. Hammasini. Buni nimaga tayinlaymiz? YouTube'ga tayinlayman nasib bo'lsa. Ey Allohim. Buni tushirgan odam bir turib ana yoqdan aylanib bunday bir Olaymi? Ya, oladi. Piyolaga qo'yaveramizmi? Endi ana u, ey bolam, bitta muzday kola bormi? Muzday bitta kola. Ichida muzi ham bo'lsin o'zi. Ha. Ko'r bola yaxlab muzlab qolgani bo'lsa bitta shu. Akam nega gapiradi? Qaynab suv ichaman deyversiz. Mani tushirmay turay. Amurlak aytaydi. Mana aka. Shu deydi. Bilim. Rasmga ham olib qo'ying. Ha, olaman. Shuni o'zi rasmga tushiramiz, o'zidan olamiz rasmni. Sen olib keyin tashlaysan-da manga.